2026 yil Ramazon oyida umra safariga borishni niyat qilayotgan do'stlarimiz va hoji otalarimiz va hoji onalarimiz uchun juda katta yangilik bo'libdi. Hikmat Travelda Ramazon oyi paketlari chiqibdi va narx navolar chiqibdi va reyslar qaysi viloyatdan uchilish rejalari chiqibdi. Hozir to'liqroq ma'lumotni Abdukarim hoji akamizdan olib beramiz. Videoni o'tkazib yubormasdan bir dona layk bosib tursangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Alaykum Abdukarim assalom. hoji aka, charchamasdan, qancha sog'mi? Inshaalloh, Ramazon oyida ham paketlarimizni yo'lga qo'ydik. 14 kunlik paketlar Ramazonni boshiga va Ramazonni o'rtasiga va Qadr kechasini niyat qilayotgan do'stlarimiz uchun paketlarni yo'lga qo'ydik deyapsiz. Narx navolari chiqdi va reyslar qaysi viloyatlardan uchilishi chiqdi dedingiz. O'sha to'liqroq ma'lumotni bitta-bitta mana shu yurtdoshlarimizga aytib bersak. Ha, inshaalloh, vodiydan Andijon, Jidda, Namangan, Madina, demak, Farg'ona, Madina, Toshkent, Jidda, Toshkent, Madina reyslarimiz qo'yilgan. Hozircha Ramazonni birinchi 10 kunligini narxlari chiqqan, fevralda oxirigacha, demak, ikkinchi 10 kunligi ham o'tadi. Toshkentdan chiqqan reyslarimiz, Farg'ona, vodiydan ham bor. Vodiydan uchish 1000 dollar bo'lyapti. Farg'ona, Andijon, Namangan 1000 dollar. Toshkentdan uchish, demak, 975 dollar qilib beramiz. Ya'ni Ramazonni birinchi 10 kunligiga vodiydan 1000 dollar, Toshkent shahridan uchish esa 975 975 dollar. Dollardan. Qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar, qo'shni Tojikistondan kelishadimi, qo'shni Qirg'izistondanmi yoki Rossiya Federatsiyasining fuqarosini olib, o'sha Rossiyadan kelsa ham, buni farqi yo'q, narx navosi. Inshaalloh, farqi yo'q. Boshqa viloyatdan yo boshqa davlatdan keladiganlar pasportlarini tashlab bersa, joyida bron qilib qo'yamiz. To'lovlarini shunaqa sharoit qilib beramiz. Aeroportda to'lov qilishaveradi, inshaalloh. Uchish Aeroportda kuni to'lov kelib qilishsa aeroportda bo'laveradi. Bo'laveradi. Shunaqa sharoit qilib beramiz. Uzoqda yashaydiganlar uchun bu. Endi ikkinchi 15 kunlik bilan Qadr kechasini narx navosini so'rayotgan yurtdoshlarimiz ham borda. Narx navolar chiqqanmi Qadr kechasiga ham? Hozir ikkinchi 10 kunlikni narxi, inshaalloh, shu kunlarda chiqadi. Qadr kechasini narxlari chiqqan, 1450 dollar qilib beryapmiz Qadr kechasini. 1450 dollar bo'ladi. Bunga qanaqa, necha kun Madina Munavvarada, necha kun Makka Mukarramada, o'sha to'liqroq ma'lumotni hoji ota va hoji onalarimizga aytib bersak. 2 kecha, demak, Madinada turiladi, 11-12 kecha Makka Mukarramada turiladi. Mehmonxonalarimiz, demak, Mira Ravda, Aziziya ko'chada, demak, Mira Ravdada turiladi и ikkinchi mehmonxonamiz Abrajdaniyada turiladi. Abrajdaniyada. Batqa Quraysh, Abrajdaniyada turiladi. Hozir birinchi 10 kunlik bilan ikkinchi 10 kunlik va Qadr kechasida chiqadigan yurtdoshlarimiz mana shu гостиница larda turishadi, to'g'rimi? 1-fevraldan to Ramazon tugagungacha shu ikkita mehmonxonada turiladi, inshaalloh. Narx navolari Qadr kechasiniki, ya'ni 1450 dollar deyilyapti. 1450 dollar. Oilaviy bo'lib, ko'pchilik boramiz desa, oz moz Chegirmasi nimasiga, bo'ladi. Sunnatiga o'tib beramiz, inshaalloh. Oziq ovqat masalasichi, Ramazon oyida endi saharlik bilan iftorlik bo'ladi ko'proq. Saharli, iftorlik beriladi. O'zimizni marg'ilonlik oshpazlar, o'zimizni milliy taomlar qilib beriladi. Milliy Inshaalloh. taomlarda oziq saharlik bilan iftorliklarni qilib Qilib beriladi. Undan tashqari, гостиница ni tagida o'zini avtobusi bo'ladi. Yosh kattalarimiz haramga piyoda chiqisharmidi? Maxsus avtobuslar bo'ladi deb eshitganman. Avtobus, o'sha mehmonxonani o'zini avtobusi bor. Demak, Abrajdaniyada turadiganlarga пересадка bo'ladi. Demak, Abrajdaniyadan o'tirishadi, avtobus Qudayt стоянка siga olib boradi. Qudaytdan o'sha to'xtamaydigan, qatnaydigan avtobuslar bor, hukumat tomonidan qo'yilgan. Demak, haramda soatni orqasiga olib keladi, yaqin joyga olib keladi. Soat binosini orqasidan, demak, haramga kirishadi. Стоянка yaqinroq Man bo'ladi. o'zim ham eshitganman, uchta to'rtta стоянка bo'lsa, eng qulayi o'sha soatni orqasidagi Orqasida. Стоянка deb eshitganman. Ha, inshaalloh. Endi Ramazon oyidagi sayohatlarimiz qanaqa bo'ladi? Madina Munavvaradagi va Makka Mukarramadagi sayohatlar bo'ladimi yoki Ramazon oyida sayohatlar to'xtatiladimi? O'tgan yili, demak, Madina Munavvarada ham, demak, ziyoratlar berilgan. O'zi Ramazonda undan oldingi yilda berilmagan edi, chunki odam ko'pligini hisobiga mehmonxonalarni oldiga avtobus kirgizmagan edi hukumat. Endi bu yil Madina Munavvarada balkim yana ziyorat berilsa kerak, umid qilib turibmiz. Lekin Makka Mukarramada hamma ziyoratlar bo'ladi. Qo'shimcha bonus qilib Qizil dengiz qo'shib beramiz, inshaalloh. Qizil dengiz sayohati bor. Ya'ni buni firmani o'zi hal qilmaydi, Saudiya Arabistoni hukumati hal qiladi, to'g'rimi? Sayohat Madina Munavvarada odam ko'pligini hisobida Ramazonda ko'p bo'ladi, avtobuslar kirib chiqishi qiyin bo'ladi. Keyin ellikboshi masalasi, ellikboshi masalasi o'zlari bilan birga ketib, birga qaytadimi yoki bir xil firmalarga o'xshab Saudiya Arabistonni o'zida kutib oladimi? Yo, ellikboshi, inshaalloh, shu yerdan olib ketib, yana qaytarib olib keladi, inshaalloh. Ya'ni har bitta uchayotgan vodiydanmi, Toshkent shahridanmi, ellikboshi o'zi olib ketib, yana qaytarib olib keladi. Olib To'g'rimi? keladi, inshaalloh, xudo xohlasa. Do'stlar, Ramazon oyida umra safariga borish narxlarini sizlarga olib berdik. Toshkent shahridan 975 dollar deyaptilar birinchi 10 kunligiga. Vodiy shahri, vodiydan bo'lsa Andijon, Namangan, Farg'onadan 1000 dollardan chiqibdi. Narx navolar, xudo xohlasa, boshqa firmaga qaraganda arzonroq chiqibdi deb o'zim gumon qilyapman, chunki Ramazon oyida 1000 dollar juda zo'r narxda. Inshaalloh. Undan tashqari Qadr kechasiga ham boramiz ekan do'stlarimizga $1450. Agar ko'pchilik, bitta oiladan ko'pchilik boradigan bo'lsa, oz-moz chegirmasini qilib beramiz deyaptilar. Ekranda hoji akam nomerlarini qoldiryapman. Qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, qo'shni Tojikistondan bo'lasizmi yoki Qirg'izistondan bo'lasizmi yoki Rossiyadan bo'lasizmi, farqi yo'q. Bir dona загран pasportlaringni tashlab berib, joylarini bron qildirsalaring bo'ladi. To'lovni xohlasa ofisga kelib qilishadi yokida uzoq viloyatdan bo'lishinglar bo'lsa, aeroportda o'zidan qilish imkoniyati ham bor. A? Bo'laveradi inshaalloh. Har qanaqa qulayliklar bo'lyapti, do'stlar, sizlar uchun. Faqatgina bu qulayliklar sizlar uchun. Video yoqqan bo'lsa, bir dona layk bosib, savollaring bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, savollaringga javob olishinglar mumkin. Xudo xohlasa, bundan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.